Hurmatli talabalar, navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi yo'lovchi bekatlari. Biz bugungi mavzuda nimalarni o'rganib olishimiz kerak bo'ladi? Yo'lovchi bekatlarining vazifasi, ishlash texnologiyasi, bekat turlari, bekatdagi inshootlar va to'xtab o'tish punktlari haqida gaplashib o'tamiz. Eng avvalo yo'lovchi bekatlarining o'zi nima, ularning vazifasi nimadan iborat ekanligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Yo'lovchi bekatlari aholiga xizmat ko'rsatish maqsadida yo'lovchilar uchun quriladigan, demak, o'sha temir yo'lning bir bo'lagi hisoblanadi. Bunda yo'lovchi poyezdlariga va yo'lovchilarga xizmat qiladigan bekat turi hisoblanadi. Yo'lovchi bekati bu mana bizda ekranda ko'rsatib o'tilyapti, o'sha yo'lovchi bekatlarida qanaqa texnologik jarayonlarni amalga oshirish mumkin yoki bo'lmasa o'sha nimalar qilinyapti. Demak, biz yo'lovchi bekatlarida ko'rishimiz mumkinki, yo'lovchilarga xizmat ko'rsatilyapti, yo'l chiptalari sotilyapti, bagaj qabul qilinadi, topshiriladi va shunga o'xshash amallarni bajarishimiz mumkin bo'ladi. Yo'l davomidagi amalga oshiriladigan vazifalarda bu, demak, yo'lovchi bekatlari nimalar qilish kerakligi, ishlash texnologiyasi nimadan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Yo'lovchi bekatlari uzoqqa qatnovchi mahalliy va shahar atrof poyezdlarni jo'natish uchun xizmat qiladi va shunga o'xshab bir qancha guruhlarga bo'lib o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Bekatlarni shahar ichida optimal joylashtirish, yo'lovchi va texnik yo'lovchi bekatlari, ularning yirik qurilmalarini ratsional rivojlantirish, qo'l mehnatini kamaytirish, ayrim inshootlar quvvatini ilmiy asoslangan me'yorlarda ta'minlash kabi bir qancha vazifalarimizni yechadigan bo'lsak, demak, yo'lovchi bekatlarini yaxshi tashkillashtirgan va yo'lovchilarga yaxshi xizmat ko'rsatayotgan bo'lamiz. Yo'lovchi bekatlari, demak, mana bizda ekranda ko'rinyaptiki, mahalliy, uzoqqa qatnovchi va shahar atrof kabi bir qancha o'sha turlarga bo'lib o'rganib olishimiz mumkin bo'ladi. Yo'lovchilarga va yo'lovchi poyezdlariga xizmat ko'rsatish jarayonida bizga nimalar kerak bo'ladi? Ya'ni yo'lovchi bekatlarda yo'lovchi binosi, ya'ni biz vokzal deb aytamiz, i vokzal oldi maydonlari, yo'lovchi platformalari, tunnellar, piyodalar uchun ko'priklar, qabul jo'natish yo'llari va shunga o'xshash bir qancha, demak, bizga texnik vositalar va inshootlardan foydalanamiz. Yo'lovchi bekatlarining turlari, biz bekat turlari haqida gaplashadigan bo'lsak, yo'lovchi harakatiga xizmat ko'rsatuvchi bekatlar, demak, vazifasiga qarab ikki turga bo'linadi. Birinchisi yo'lovchilarga xizmat ko'rsatuvchi yo'lovchi bekatlar va keyingisi yo'lovchi poyezd tarkiblariga xizmat ko'rsatuvchi yo'lovchi texnik bekatlarga bo'linadi. Bajaradigan ish xarakteriga qarab yo'lovchi bekatlar ixtisoslashtirilgan, yo'lovchi va yuk poyezdlari uchun birlashgan va zonaviy turlarga bo'linadi. Ixtisoslashtirilgan yo'lovchi bekatlari faqat yo'lovchi poyezdlari uchun mo'ljallangan bo'ladi. Va bu mana ko'rsatib o'tilyapti, turlari mavjud. Bunda o'tkinchi, berk turdagi va birlashgan, ya'ni o'tkinchi va berk turdagi uchun umumiy yo'llarga ega bo'lgan turlarga bo'linadigan bekat hisoblanadi. Birlashgan bekatlar haqida gaplashsak, birlashgan bekatlar yo'lovchilarni ham va yuk poyezdlarini ham birgalikda qabul qilib jo'natish va ularga xizmat ko'rsatish uchun foydalanamiz. Harakat miqdori oshgan sari bunday birlashgan bekatlarda yuk poyezdlar harakatini tashqariga olib chiqish bo'yicha qayta qurish ishlari bajarilishi bizda ko'zda tutiladi. Zonaviy bekatlar, shahar atrof poyezdlar harakati uchun mo'ljallanadi. Bunda shahar atrof poyezd tarkiblarida ularning turishi, ayrimlarini ekipirovka qilish uchun, demak, biz bu bekatlardan foydalanamiz. Ish xarakteri va harakat miqdoriga qarab yo'lovchi bekatlari bir nechta turlarga bo'ladi. Mana biz buni ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Video darsda ko'rsatib o'tilyapti. Demak, o'sha tranzit poyezdlari soni 60 gacha, uzoq masofaga qatnovchi poyezdlar 60 gacha va shahar atrof poyezdlari 300 juftgacha bo'lishi mumkinligi ko'rsatilgan. Demak, bular hammasi sutkasiga necha juft poyezd jo'natishiga qarab bo'linyapti. Buni ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Shartli ravishda biz 1 yillik jo'natiladigan yo'lovchilar soniga qarab yo'lovchi bekatlarini bir nechta kategoriyalarga ajratib o'rganishimiz mumkin bo'ladi va bunda inshootlarni ta'mirlash, foydalanish va boshqa ko'pgina xarakteristika kategoriyalarga e'tibor qilinadi. Bularning hammasi, demak, o'sha yillik jo'natiladigan yo'lovchilar soni bo'yicha tavaqalash,
bekat kategoriyasi ishning samaradorligini yaxshilash uchun biz ajratib o'rganib olamiz. İxtisoslashgan bekatlarning yillik jo'natiladigan yo'lovchilar soni 2-3 million kishidan 20-25 million kishigacha yetishi mumkin. Yo'lovchi bekatlarining inshootlari, endi biz bu haqida ancha tushunchaga egamiz. Demak, yo'lovchi bekatlarida qanaqa inshootlar, o'sha yo'lovchilarga xizmat qiladigan tunnellar bo'lishi mumkin, o'tish yo'laklari yoki bo'lmasa ularni dam olish uchun joylar, ularda restoran, magazinlar va shunga o'xshash dam olish xonalari mavjud bo'lishi mumkin. Yo'lovchi bekatlarida bundan tashqari biz qabul qilish jo'natish yo'llari va platformalardan foydalanamiz. Yo'lovchilarni tushishi va chiqishi uchun demak, biz platformadan foydalanamiz. Platformalarimiz bizda asosan ikkita turga bo'linadi, ya'ni past va baland platformalarga bo'linadi. Baland platformalarimiz 1100 mm, past platformalarimiz esa 200 mm-gacha o'lchamlarda biz tanlab olamiz. Hozirgi kunda demak, platformalar uzunligi yana uzaytirish mumkin, chunki o'sha aholi sonining ortishi, yo'lovchilarda bo'ladigan temir yo'lga bo'ladigan talabning oshishi natijasida biz poyezdlarni, yo'lovchi poyezdlarni uzaytirishimiz kerak bo'ladi. Albatta, poyezdlar uzaygandan keyin o'z-o'zidan yo'lovchi platformalar uzunligi ham mana bizda ko'rsatilyapti. Demak, kelajakda 600 metrgacha, shahar atrof poyezdlari esa 400 metrgacha uzaytirish imkoniyatlari ko'zda tutiladi. Turist poyezdlari, demak, bizda yo'lovchi poyezdlarda asosan eng katta e'tibor qaratiladiganlardan biri yana turistik poyezdlar hisoblanadi, chunki turistik poyezdlarda alohida servis xizmatlarini ko'rsatish, qulayliklarni oshirishga ko'proq e'tibor qaratiladi. Bunda o'sha qulayliklarni yaxshilash, qisqa vaqtda demak ishlarni bajarish, xizmat ko'rsatish imkoniyatlarini bajarish kerak bo'ladi. Hozirda demak bizda O'zbekiston sharoitida turistik poyezdlar uchun ham ancha ishlar amalga oshirilyapti. To'xtab o'tish punktlari va zonaviy bekatlar. To'xtab o'tish punktlari odatda shahar atrof va ayrim yo'lovchi poyezdlari grafik bo'yicha 1 daqiqa to'xtab o'tuvchi yo'lovchilarni tushirish va chiqarish uchun qo'llaniladi. To'xtab o'tish punktlari ajratish punktlari qatoriga qo'shilmaydi va shu sababli maxsus o'tkazuvchi svetoforlar bilan jihozlanmaydi. Yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish uchun to'xtab o'tish punktlarida faqat yo'lovchi platformalari yo'l yoqalab quriladi. Unda hech qanaqa qo'shimcha bekatlar bo'lmaydi. Zonaviy bekatlar esa shahar atrof uchastkalarida yo'lovchilar oqimini keskin kamayadigan joylarda, odatda oraliq bekatlarda quriladi. Bunda o'sha zonaviy bekatlarning tashkil qilinishi yo'lovchilarning yo'lga sarflaydigan vaqtlarini qisqartirish, ularni yo'lda charchatmaslik va ko'proq qulayliklarni yaratish maqsadida amalga oshiriladi. Bundan tashqari yana zonaviy bekatlarda mana bizda ekranda ko'rsatilgan kabi bir nechta o'sha poyezdlarni vaqtinchalik to'xtashi, ekipirovka kabi ishlarni amalga oshirishimiz ham mumkin bo'ladi. Bugungi darsimizda demak biz yo'lovchi bekatlari, bekatning turlari, vazifalari va o'sha bekatlarda qanaqa ishlarni amalga oshirish kerakligi haqida asosiy tushunchalarni bilib oldik. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.